Salom do'stlar. Hozir sizning e'tiboringizga kuzatuv kamerada videoga olingan bir nechta g'alati hamda ajoyib daqiqalarni sizlarga taqdim etamiz. Videoni ko'rishdan oldin like tugmachasini bosib va eng muhimi, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormasligingiz uchun podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishlikni unutmang. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Qani unda boshladik. Agar qo'riqchilar do'konning chiqish joyida shunchaki turadi deb o'ylasangiz, unda ushbu videoni tomosha qiling. Mana buni haqiqiy qo'riqchi desa arziydi. Politsiya iti bu yigitni keskin hidlay boshladi va politsiyachilar uni qandaydir jinoyatchi deb o'ylashdi. Ammo tez orada hammasi joyiga tushdi. Kepkali yigit yoqilg'i quyish shoxobchasida sigaretni o'chirishni xohlamadi. Aftidan u bu o'ta xavfli ekanligini tushunmayapti va tasodifan o'tib ketayotgan bu erkak bir necha soniya ichida shu ishni qildi. O'ylaymanki, endi ikkinchi bunday joylarda sigaret chekmaydi. Ushbu qiz axlat qutisini ko'tarishga qaror qildi. Ko'rinishidan endi u boshqa bunday qilmaydiganga o'xshaydi. Velosipedchi keksa odamni qasdan urib yubordi va uni bu yigitlar payqadi. Uni zudlik bilan ushlashib, ikkinchi bu ishini qilmaydigan qilishdi. Bu bolalarning baxtlari balandlik qildi, chunki ularga hujum qilmaslikka qaror qilgan g'azablangan ayiqni uchratishdi. Ushbu videodagi qizga qaraganda, bu hodisa Rossiyada bo'lib o'tdi. Qanday qilib u bu ulkan ayiqni qo'llari bilan itarishdan qo'rqmadi? Ushbu dastavshik xotirjamlik yoinki beparvolik bilan mashina eshigini yopmadi, lekin fursatdan foydalangan o'g'ri mashinani o'g'irlab haydab ketdi. Bir gap bor-ku, o'zingga mahkam bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma. Bu yigitning vaziyati esa juda yomonroq. Uni politsiya to'xtatib qoldi. Hujjatlarni rasmiylashtirish paytida u kutdi, kutdi va oxirida yana mashinasiga boshqa bir mashina kelib urdi. Muammo ustiga muammo degani shu bo'lsa kerak. Ko'rinib turibdiki, bu yigit do'konda sotuvchilik qilganidan ko'ra ushbu iste'dodi bilan futbolda o'ynagani yaxshiroq. Kutilmaganda bu qizlar yovvoyi ayiqni uchratishdi va ayiq ularga hujum qilmasligi uchun ular harakat qilishni to'xtatishdi. U bu qizni hidlagan vaqtda boshqasi jimgina qochishga muvaffaq bo'ldi. Tan oling, qishda hovlingizdagi qorni tozalagansiz va bunga qancha kuch sarf bo'lishini ham bilasiz. Bu erkak o'z hovlisini endigina tozalagan edi va to'satdan bu mashina paydo bo'ldi. Ushbu kuryer qizning qarshisiga it chiqqanda u qanchalik qo'rqqaniga qarang. Siz ham itlardan qo'rqasizmi? Faqat rostini kommentariyada yozib qoldiring. Odatdagidan boshqa hech narsa yo'q. Shunchaki piyoda yo'l silliq muzga aylandi.
har doim mashinangizni ruchnikka qo'yishni unutmang. Aks holda u sizni tashlab ketishi mumkin. Ushbu videoda esa o'g'ri mashinani o'g'irlamoqchi edi, lekin boshqa ishchilar uni o'g'irlab ketishiga yo'l qo'yishmadi. Bu qizlar qiziqib, liftning kabinasiga chizishga qaror qilishdi, lekin ularni ushlashadi deb o'ylamasdilar, chunki liftga kuzatuv kamera o'rnatilgan edi va uni qo'riqchi kuzatib turgandi. Keyin esa qiziqib chizishganlarini yaxshigina tozalashdi. Agar siz mototsiklda yursangiz, hech qachon yuk mashinasining dut chiqadigan, ya'ni glushitil trubasi oldida turmaslikka harakat qiling. Aks holda nima bo'lishini ko'rib turibsiz. Ushbu qiz ortiqcha bir narsani sezdirmasdan o'g'irlamoqchi bo'ldi. Bunday sharmandali holatlarga tushgandan ko'ra, har doim to'lash yaxshiroqdir. To'g'rimi do'stlar? Bu yigit sotuvchini bezovta qilishni istamadi va narsalarini o'zi joyiga qo'yishga qaror qildi. Yuqori polkaga erishish oson bo'lmagan, ammo u baribir buni uddaladi. To'g'ri, endi sotuvchiga ancha qiyinroq bo'ldi. Devorda osilib turgan rasmning yiqilishi bu itni juda qattiq qo'rqitdi va hattoki egasi uyg'onib ketdi. Check the mic and make sure it sound right, boy. Bu yigit muzqaymoqni otishga qiynalgan va tasodifan uni yerga tushirib qo'ygan, ammo u 5 soniyalik qoida faqat hech kim ko'rmaganda ishlashini unutgan. Oramizda shunday vaziyatga tushib qolganlar bormi? Albatta kommentariyada fikrini yozib qoldirsin. Bu qiz mashinada uydan chiqgach, shunchaki darvozani yopmoqchi edi. Navbatdagi videoda sport zaliga tunda kirib kelgan qo'riqchini ko'ramiz. Uning basketbol mahorati bunchalik zo'r deb kim ham o'ylardi? Do'stlar, agarda siz hali ham kanalimizda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, unda obuna bo'lishingiz mumkin. Inshaalloh oldinda juda ko'p qiziqarli videolarimiz chiqadi. Shuning uchun kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishlikni unutmang va yangi chiqargan videolarimiz haqida birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz.